O'zbekiston mashinalari mana. Cobaltlar. Yo'ldamiz, платный дорога da. Chiqaverasizlar, aka ukalar. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lganlarga O'zbekistonda 12 ta viloyatiga, aka ukalar. Chiqaverasizlar mana, ketmoqchi, kelmoqchi bo'lganlar, реальный nomerlarga ishoninglar, aziz vatandoshlar mana. Nechi bagajga? Chiqaverasizlar mana. Moskvada платный дорога da mana. Gazprom заправка dan quyildi benzinlar, ketilyapti. Mana bu o'zimizniki. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskvadan O'zbekistonga yo'nalish qiluvdik. Inshaalloh Rossiyani таможня sidan o'tib Qozoqqa kiryapmiz mana. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranlarda ishonchli nomerlar bo'ladi. Behijolat aloqaga chiqib, bog'lanib ketsanglar bo'laveradi. 50 50 13 13 nomerlar bilan bog'laninglar, aka ukalar. Moskvadan ham bor mashinalarimiz, O'zbekistondan ham bor, aka ukalar. Chiqaverasizlar mana, таможня ga yaqinlashdik. Layklarni urib, tanish bilishlarga uzatinglar.